Assalomu alaykum hurmatli ustozlar, hurmatli o'quvchilar. Mana bugungi darsimiz 6-sinf darsligimizdagi 4-darsimiz sonning qismini topish, qismiga ko'ra sonning o'zini topish mavzulari bo'ladi. 100 sonini 19 taqsim 25 qismini topaylik. Shu sonni, shu qismini topishimiz uchun shu sonni shu songa ko'paytirishimiz yetarli ekan. 100 ni ko'paytiramiz 19 taqsim 25 ga. 100 ni 25 ga qisqartirsak, bo'lsak 4. 4 kere 19 imiz 76. 100 ning 25 dan 19 qismi 76 teng ekan. 110 ning 13 taqsim 11 qismini topaylik. 110 ni ko'paytiramiz ekan, 13 taqsim 11 ga ko'paytirishimiz yetarli ekan. Qisqartirsak 10 qoladi. 10 kere 13 130 degan natijaga ega bo'lamiz. Ana endi 13 taqsim 20 ning 3,3 dan 1 qismini topaylik. Shu sonimizni shuncha qismini topishimiz uchun shu sonni shu songa ko'paytirishimiz yetarli ekan. 13 taqsim 20 ko'paygan. Mana bu noto'lgasi yo'q bo'ladigan bo'lsak, 3 kere 3 9, 1 qo'shsak 10 taqsim 3. Ana endi 20 bilan 10 ni 10 ga qisqartiradigan bo'lsa 2 qoldi. Suratda 13 ni o'zi, mahrajda 2 kere 3 6. 13 taqsim 6 degan natija bo'lar ekan. Ana endi 4-savol. Shirinliklarni tayyorlash uchun 12 kg shakarning 4dan 1 qismi ishlatildi. Qancha shakar qolgan deyapti. Savol shartida aytayapti. Qancha shakar qolgan deyapti. 4dan 1 qismi ishlatilgan bo'lsa, 12 kiloda qancha kilosi ishlatilgan topish uchun 12 ni ko'paytiramiz 4dan 1 ga. 1 taqsim 4. Qisqartirsak 3, ya'ni 3 kilogram ishlatilibdi. Bizdan qanchasi qolgan deyapti. Ishlatilgani 3 kilogram, qolgani jamidan ayiramiz. 12 ayru 3, ya'ni 9 kilogrami qolibdi. Ishlatilgani 3 kilogram ekan, qolgani esa 9 kilogram ekan. Ana endi qismga ko'ra sonning o'zini topish. 1 taqsim 2 qismi 50 ga teng bo'lgan son toping deyapti. Ya'ni biz shu misolni ishlashimiz uchun birinchi bizga shu kasr ko'rinishda berayotgan sonni, shu songa bo'lishimiz yetarli ekan. 50 ni bo'lamiz 1 taqsim 2 ga. Ko'paytmani o'tkazishni o'rnashtirib olsak 2 taqsim 1. 52 ga ko'paytirsak 100 degan javob bo'lar ekan. Ya'ni 100 ning 2 dan 1 qismi 50 ga teng ekan. 100 ni 2 dan 1 ga ko'paytiradigan bo'lsak 50 chiqadi. Ya'ni 100 ning 2 dan 1 qismi 50 ga teng. Ya'ni tekshirish uchun mana bu mavzudan foydalansak bo'ladi. Mana 100 ni ko'paytiramiz hozir mana. Javob 50, natija 50 chiqadi. Bizga endi shu teskaridan beryapti bu misol. Qismiga ko'ra sonning o'zini topish mavzusi endi bizga teskaridan beryapti. 1 taqsim 4 qismi 100 ga teng bo'lgan son toping deyapti. 100 ni ana endi bo'lamiz, 1 taqsim 4 ga bo'lishimiz yetarli ekan. 100 ni o'zini yozib olamiz. Ko'paygan 1 taqsim 4 ni 4 taqsim 1 qilib olsak, 100 ga 4 ga ko'paytiradigan bo'lsak 400. Ya'ni 1 taqsim 4 qismi 100 ga teng bo'lgan son bu 400 ekan. Yani 400 ni 1 taqsim 4 qismi, ya'ni 4 dan 1 qismi 100 ga teng ekan. Ana endi 7 taqsim 15 qismi 42 ga teng bo'lgan sonni toping deyapti. 42 ni ana endi bo'lamiz 7 taqsim 15 ga. O'rinni almashtirishimiz mumkin ko'paytmani o'tkazish uchun 15 taqsim 7. 7 ga 42 ni 7 ga qisqartiradigan bo'lsak 6 qoldi. 6 kere 15 imiz 90. 90 ning 15 dan 7 qismi 42 ga teng bo'lar ekan. 5 taqsim 7 qismi 35 ga teng bo'lgan son topishimiz kerak ekan. Ana endi 35 ni bo'lamiz ekan 5 taqsim 7 ga. Ko'paytmani o'tkazish uchun bo'limning o'ng tarafini ko'paytmaga o'tkazib olamiz. O'rnini aylantirib olamiz. 7 taqsim 5. 5 ga qisqartirsam 7 qoldi. 7 kere 7 49. 49 ning 7 dan 5 qismi 35 ga teng ekan. Sonning qismini topishda bizga berilgan sonni shu qismiga shunchaki ko'paytirib qo'ydik. Hammasini shu ishni qildik. Qismiga ko'ra sonni o'zini topishda shu teskari jarayonni bajardik. Ya'ni 1 taqsim 2 qismi 50 ga teng bo'lgan son deganda mana bu 50 gimizni, ya'ni bu kasr songa bo'ldik.
Birinchi aytilgani, ikkinchi aytilgani, birinchi aytilganiga bo'ldik. Mana bunaqa ko'rinishda bo'ldi. Qolganlari ham mana shu tartibda. Mustaqil ishlash uchun misollarni videoda oxiriga qo'shib qo'yaman. Kuzatgan vaqtingiz bo'lasizlar. E'tiboringlar uchun rahmat.